Tushimni siz ham so'ramaysiz deb haligi dedim. 5 million 300 ming so'mdan berishadi qadrli obunachilar. Bermagan bo'lsa, Ikki tish, to'rt tish. 2 tish, 4 tish qo'zisilar. Hop. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Akalar, bugungi videoda ko'rishdan oldin laykni bosib qo'yinglar. Xudo xolasa biz arzonadan, zo'ridan topib qo'yganmiz sizlar uchun bo'g'ozlarning legendalari chiroyli variantda. Bular o'ta yengil joylaridan birinchi qo'l Qirg'izistonda o'ta zo'r joylaridan topib qo'ygan. Biz Namangan viloyati Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzonchilar, optimchilar qishlog'i. Yana o'sha Ikrom akamni qo'yib bermas. Qodirxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Xudo xolasa mana sizlarga 15 dona bir qo'ra qo'yab kelib qo'ydim. Necha Ma'qul partiya kelsa chiqadi kelishaveramiz. bugunga? 3-4 partiya bor. Qodirxon inshaalloh laykni bosib tirsillatib, otangga rahmat deb turib, kommentariyalarda bildirib tursa, chiroyli chiroyli hali davom etadi. Har Xudo bitta xohlasa. laykka 500 arzon bo'ladimi? Har bitta laykka Xudo xohlasa o'ziga yarasha kommentariyasiga ham obunasiga ham o'ziga yarasha o'tib beramiz. Chiroyli bo'ladi. Chiroyli qilib, Xudo inshaalloh. xohlasa. Ko'rsatib qo'yinglar. Mana, mehni yemoq ichmog'i zo'r. Mana obunachilar. Obunachilarga 10 Oyoq kun qo'li garantiyasi uzun bor. Bir variantda hafta emas, lekin. 10 kun. Mana ayting, qo'ylar haqiqatdan udar. Ular yoshlari qanaqa aka? Yoshlari bitta ikkasiniki 6 tishga chiqarmagan bo'lsa, Ikki tish, to'rt 2 tish. tish, 4 tish qo'zisilari ham bor inshaalloh. Bitta ikkitasini ko'rsatasizmi? Och. Birinchi, ikkinchi, uchinchi qori. Olib ko'rsataveramiz. Hozir qaysi birini siz ayting? O'zi qo'lingizga kirgan ishlar. Bu obunachilar qo'lingizga shunday kiryapti. Mana shu oqarib tushib qolgan ekan. Bu 6 tishga Olti chiqaribdi. Jonivor. Mana obunachilar hammasi udar lekin buni qo'yga qaranglar. Bitta ahamiyat berib qo'yinglar. Tekkisidan, zo'ridan. Mana obunachilar lekin qo'ylar ozgina chorsroq. Maza qilib boqadigan bu qora shahzoda. Mana shu qo'zi qo'ylar deysan. Ana shu qo'zi qo'y. Ko'rsataymi Qodirxon obunachilar? Shuni ko'rsatingchi, bitta tishini ko'rishsinchi. Mana Qodirxon. Oching. Qo'ydi oching. ko'rishsin, qo'ydi. Ha, mana. Tishiga keyin yana bitta tema alohida. Qo'zi voy. Qo'zi voy. Qadrli Qo'yni obunachilar. qaranglar. Enini qaranglar, enliligini jonivor. Bu Xudo xohlasa zoti navi boshqacha Qodirxon. Bu seleksiya qilib olingan. Buni qo'chqaridan ham bor. Ko'rsatamiz, ko'ramiz desa ko'rsataveramiz inshaalloh. Bu endi 1 yilmi 2 yil bo'ldi Qirg'izistonda o'zida ham. Ha. Endi seleksiya bo'lib tushyapti. O'zi so'lovlarimizga qo'shganmiz inshaalloh. Tug'sa bolasini ko'ramiz qanaqa bo'ladi. Inshaalloh. Narxi bo'lakcha narxi bo'ladi Qodirxon. Buni o'zini olishsa. Buni o'zini olsa narxi bo'lakcha bo'ladi. Oxirida aytasiz narxini. Oxirida aytaman, kommentariya kirib olib, uyda buyda har xil gaplar kerak emas. Lekin olishmasa toza indamay qo'ydi. qo'yishaversin, ha. U oladiganlar o'zlari bilishadi, Qodirxon. Lekin bunaqasi bittada. Kam lekin olmasa. Qo'yavering, qo'yavering. Ayt jonivor. Lekin haqiqatdan hammasi chors obunachilar nima deydi? Hammasi bir qator mana ko'rsatib ketyapman. Tushib ketdi, lekin o'ta yirik qo'ylar. Buni videoda endi qanaqa ko'rinyapti bilmayman, lekin haqiqatdan yirik qo'ylar, jonivorlar. Maza qilib boqaman deganlarga tavsiya qilaman. Ikki tish, to'rt tish, bitta ikkitasi olti tish bo'lmasa, bas ikki tish, to'rt tish yomon. Yeb ichishi udar mana. So'z isboti bilan. Bitta yemoq ichmoq sinovlari qanaqa bo'ldi Yemoq bu? ichmoqlariga 10 kun garantiya, bir hafta. O'ylanmay, ha, Xudo xotirjam. xohlasa o'ylanmay 10 kun 15 garantiya. donasini bitta olaman deganga narxi qanchadan bo'ladi? 15 donasini bitta olaman deganga olib qoch o'tirmaylik, ha. Siz ham Qodirxon haligi qilmaysiz, ortiqcha anaqa bo'lmaydi. 7,5 million so'mdan berishadi, qadrli obunachilarga berib beramiz inshaalloh. 7 milliondan da ham. Ha, yo'q, ha, Qodirxon. Nechi pulda o'tib berasiz? Narxni nima deydi? Eldan qaraganda arzon qilib berishingiz kerak. Qanchadan o'tib beray yana? 7 million 100 dan. Ay, endi. Qo'ldonim. Kecha ham videoda aytgan gapim. Laykiga 100 ming. Obunasiga 100 ming. Kommentariyasiga 100 ming o'taman. Bir 100 ming, 200 ming o'tmadimi Qodirxon? 7,5 million so'mni aytib turib. 300 ming so'm o'taman, 7 million 200 ming so'mdan optim. Xudo xohlasa Toshkentgacha доставка Bor qilib beraman. aka mana obunachilar 7 million 300 ming so'mdan ketdi. Laykiga 100 ming, kommentariyasiga 100 ming, Gabaritlarni ham ko'rsatib, подписка siga 100 ming mana. Garibini uzlari ham. Egazagan bo'lishi mumkin. Chunki Egizagan. holatlar ko'rinib turibdi, endi avvalo Xudo. Lekin egizligi 50 50. 50 50. Bittasi nar. Bu mana qo'y. Ishida u qora qo'y. Доставка lar qaygacha qilib berasiz aka? Доставка sini Toshkentgacha qilib beraman, qadrli obunachilar. O Samarqandgacha kelishga oldi. Ular u yerda kelishilgan holatda qilib beriladi. Bo'ldi. Telefon qilishadi, ishlari bitadi. Xudo xohlasa narxlari eshittiring. Video syomka so'raganga обязательно tashlab berasiz. Kimdir Обязательно bitta olar, tashlab kimdir ikkita olar, tashlab berasiz inshaalloh. Hozir mana qo'yimga o'sha sizga aytdim. Bu bo'lakcha narx bo'ladi. Ha. Bu qo'yim o'zi bo'lakcha narxda. O'zini nechi pulga berasiz mana shu qora shahzoda quloqlarni? 9 million so'm kami bor, qadrli obunachilar. 9 million. Ha, 9 million. Bunday qilaylik. Buni bu yerda xon taxmin savdo qilmaylik. Bu qo'l- Telefon qilishadi, o'zlariga bilib chiroyli qilib kelishtirib berasiz, xudo Odamlar xohlasa. tushunadigan odamlar telefon qiladi deb umiddaman, xudo xohlasa. Bo'lmasa nima deydi, оптом olganga narigilar bilan narxi bir xil ketaveradi. Narigilardan bir xil ketaveradi. Lekin uni o'zini oladigan odamga 9 million. Nimaki bu qo'y haqiqatdan arashandi yangi formasi degani bor-u, qorasi xuddi shundan ekan. Seleksiyada qilingan. Bitta qo'shilib kelib qolgan. Bitta qo'shilib keldi. 15 bosh tekis ketaveradi Tekis obunachilar. Bo'lmasam keyingi partiyalar Keyingi partiyaga o'tdik bo'lmasam, ketdi Qodirxon. boshladik. Ketdik. Obunachilar, ikkinchi partiyaga egdona, bunaqa ayridumba sifatligi. Zo'ridan. Voy jonivor, mana yuzlar. Qashqavoy. Jonivor. Egdona ekan. Ikki dona, xudo xohlasa, keyingi partiya Qodirxon, qo'ylarni zo'rlaridan haqiqiy toza bo'g'oz. Ko'rsataveradi. To'rt Tishi ham tish. ko'rsatib. 4 endi o'tyapti. 4. Bunisini ham ko'rsatib. Qo'zi bu. Qo'zi hali tish ham yormagan. Qo'zi voy. Qodirxon. Yana o'sadi. Mana. Bo'g'ozliqlari naq, xudo xohlasa. Bo'g'ozlar naq, xudo xohlasa. Mana jonivor. Qo'ylar uyaltirmaydigan qo'ylar. Bu ko'ring. Shular- Gabaritlarni ko'rsatib, obunachilarga gabaritlarini. Mana jonivorlar. Yeb ichishlariga o'shanaqa. O'zimizniki gap. 10 kun garantiyasi. Qo'yib beravering. 10 kun Voy jonivor. garantiyasi bor, Qodirxon. 10 kun otirjon. Xotirjon. Quloqlari Yeb butun ichirib, variant. yedirib, sirash olaveradi. Rangi toza. Rangi toza. Xudo xohlasa. Quloqlarini ko'rsating, butun qo'ylar. Quloqlari. Mana jonivor. Maza qilib boqaman deganlarga Boqaman deganlarga. Tavsiya qilaman obunachilar, lekin egdona ekan ha. Bo'ylarini chiqadi uni. Bo'ylarini 80 dan oshsa kerak. Xudo xohlasa, endi hali o'lchab ko'rmadik. 85 ga boradi. 85 ga borib ko'r. 70, 80 albatta olsa olsa 80 plyusga. plyusga. Ha, 80 Wow, plyusga. gap so'zi yo'q mana. Xudo xohlasa. Mana bo'yi nima deydi? Lekin velikan o'ta katta gigantlik haqiqatan. Toza hisor jonivor. Qo'ylarni ko'ring. Toza hisordan boqaman deganlarga. Shuni olib chiqib oladigan qo'ylardan, xudo. Narxchi qanaqa bo'ladi? Narx qo'ydi ko'p. Narxlarini Qodirxon, siz ham tortishmaysiz. Men ham haligi uyda buyda o'tirmayman. Shuni qo'yamiz, xudo xohlasa keyingi partiyaga o'tamiz. 68 dan berishadi. Ularga доставка qilib beramiz. Vodiy bo'ylab Toshkentga to'g'ri. O'tib berdingizchi. 100 mingga yarashmaydi. 200 ming, 200 mingdan 66 dan qo'yib bersam yetadimi? 6,5 dan tekis bo'ldi. 6,5 dan bor bir. Obunachilar, tezlat aloqa ko'rasizlar. 6,5 million so'mdan xudo xohlasa chiroyli bo'ldi. Telefon qilsa, xayriga o'tib berasiz. Telefon qilsa xayriga o'tib beraman. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Bo'lmasam 3-partiyalarga navbatda. 3-partiyaga ketdik unda. Obunachilar, bo'lmasam bu partiyaga ham 4 dona ekan. Noyobidan boqing, zo'ridan boqing. Qodirxon, noyabini boshida boshlab qo'yamiz. Ana shu ikkala qorasi ham bo'g'oz, ham egiz. Ham egizak, ham egiz, Ham ham egiz. bo'g'oz. Bu ikkovi ham bo'g'oz. Ikkalasi ham bo'g'oz. Chiroyli variantdan. Yoshlari qanaqa? Yoshlari ikkalasi qo'zi, sariq qo'yimizni tishi 4 dona, oq qo'yimizni tishi Egidon. 2 dona. Mana. Basharani qarang, oq Basharasi. qo'chqor, inaqa oq bo'g'ozimizga ham bitta Bo'g'ozimizni ko'ramiz. Haqiqatdan chiroyli Noyobidan-da. Noyob o'zi hammasi bir-biridan noyob. Bitta sariq, bitta oq, bitta egiz. Xudo xohlasa bu obunachilarimizmi oladiganidan bo'ldi Qodirxon, bu ko'ringda. O ekizlari ham xudo xohlasa agar gen o'tgan bo'lsa ekizdan tug'ib bersa-chi. Shunaqa. Ikkita qo'yimiz oltita o'zi o'rganib ketadimi, aylanib ketadimi? Shunaqa. Bosim taqaning ko'rsatuvchi. Qo'zi o'yinlar haqiqatdan. Quloqlari butun chiroyli variant ekan lekin. Maza qiladigan joyi jonivorlar. Va yemoq ichmoq sog'ligi. Yemoq ichmog'i, men voy videoga chiqib har safar gapirishim shart emas Qodirxon. Men yuzim chiqqan videoda agar men qo'yni gapiryapmanmi, qo'yimni ko'rsatyapmanmi? 10 kun yemoq ichmog'i bemalol ichirib yedirib ko'rishadi. Ha. Xotirjam o'ylanma. Bo'lmasa almashtirib beramiz. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Omad jonig'a garantiya bermaymiz. Eshittiring. Buni Soni 4 dona mana chiroyli. Xudo xohlasa bular narxi yengil bo'ladi. Narxi yengil bo'ladi Qodirxon. Qancha? Oltini pastda bo'ladimi? Shunmi siz ham so'ramaysiz deb haligi dedim. 5 million 300 ming so'mdan berishadi Qodirlar obunachilarga. Xudo 5 xohlasa million vodiy 300 bo'ylab доставка si bor. 5 Anami? million 300 mingdan. 5 million 300 dan hech kimda bunaqa bo'g'oz qo'y yo'q. Voy, 5 million 300 mingdan qog'oz yo'q, bunaqa qo'ylar ham yo'q Qodirxon. Bo'pti, aytgan azob qilmasa o'tib berasiz. Endi 5 million 300 dan arzonlikqa arzoni, lekin aytganingiz bo'lmasin o'tib berasiz. 100 100 dan 400 o'tdim. Like bosib kommentariy yozishadi, bo'ldi. 5 million 100 dan. Bor aka, siz aytganingiz ham bo'lsin. Dona bo'yigachi. Dono bo'yiga 100 ming, 200 ming nari beri xudo xohlasa kelishaveramiz, lekin endi mana qo'ylarni ko'rib turibsiz. Lekin egizlarni o'zini olsachi. Egizlarni o'zini olsa ham shu bir 200-300 ming farq qiladi, xudo xolisa. Plyus-minus o'yin telefon qilishadi, kelishasizlar. Ha, kelishib, chiroyli qilib dastakasini Bo'ldi, qilib beradi. Gap so'z yo'q. Xudo xohlasa telefon qilinglar, akalar, ishlaring bitadi inshaalloh. Narxlar yengil bo'ldi. Lekin qo'ylar yosh bo'g'oz, haqiqatdan yoshdan qidirganmi deysiz mana. Sizga tavsiya qilaman. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarga. Obunachilar lekin qo'chqor so'raganlarga qo'chqor ham deb qo'yapti, egidona. Hozir qo'zi qo'chqorlarimiz ham bor, ikki dona bonusiga, xudo xolisa, bu obunachilarga. Barra qo'zidan ham arzon bo'ladi. Ha, enasini qonidan tushgan qo'ylarni ham ko'ryapsiz. Palan pul 4 million, 5 million deb berishyapti. Xudo xolisa o'ta qulaydan ikki dona. Yemga Yosh tayyor. oyliqlari 6-7 oyliq. 7 Yeb ichishlariga bir hafta garantiyasi bor inshaalloh. Bemalol ko'rib olishaveradi. Alohida videolarni tashlab beramiz. Bo'ldi. Ha, vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Gap so'z o'tirish kerak yo'q, xudo xolisa narxlarini 36 dan qilib beraman. 36 dan. 36 dan qilib beraman. 3 million 600 ming so'mdan. Yengil. Yengil. Qayerga o'tib berasizmi? O'tib Endi beramiz. so'ray desam o'zi barra qo'zini 4 million qo'yib yuboryapti, to'g'risiga. O'tib Men ham beramiz. so'ragan hijolat qilib qoldim. Necha pul o'tib berasiz? Telefon qilsa o'tib beraman. Norizo qilmayman. Bo'pti, eshitib turing, 3 million 550 dan. Yo, 50 ming, 50 ming unaqa qilmang. 3,5 million so'mdan beraman bo'ladi, qadrli obunachilaringizga. 3,5 million. Ha, men 50 ming o'tmaganman. Lekin- Xudo xolisa qo'ylar cho'tki. Yeb ichishlariga garantiya bor aytyapman. Sinab olish. 3,5 milliondan xotirjam. Ha, vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman. 3,5. Undan o'tib bera olmaysizlar. Yo'q, endi. Telefon qilsa ham xayriga bitmaydi. Telefon qilishsa endi bor bo'layotgan aytib qo'ya qoldim-da. Bo'ladiganini ham Bo'ladigan. 3,5 dan oxiri lekin obunachilar telefon qilinglar, xudo xohlasa 3,5 milliondan yetkazib Buni beradi. albatta dastavka qilib yetkazib ham berishim ham bor-da. Bo'ldi, Bekorga gap olib ketmaydi hech kim. Bo'lmasam keyingi partiyalar. Keyingi partiyalarga.